Bu o'tgan safargi videodagi pirogingiz-ku, demaslilaring uchun bu safar pirogimni boshqacha chiroyli qilib bezatdim. O'g'limga qolsa har kuni menga pirog pishirtiradi. Munday o'ylab qarasam, uy ishlari baribir ham tugamas ekan. Shuning uchun birinchi yuzimga parvarish qilishim kerak deb, ramashka solingan qaynoq suvni pariga yuzimni 20 minutcha tutib turdim. Bitta negativchim aytishiga qaraganda xunuk bo'lmuş yuzimni parvarishlashda davom etyapman. Qizlajonlar, sizlar ham xunuk yuzlaringni parvarishlash uchun mana bu men ishlatayotgan pushti glinadan foydalansalaring bo'ladi. Bu poralarni kichraytirib, yuzni tinni holga keltiradi. Menga yoqqani uchun sizlarga ham tavsiya qilib ketyapman. Pulni esa har doim yuzimga kosmetik vositalar xarid qilish uchun emas, kitob uchun ham sarflayman. Men kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Mana hozir ham Dale Carnegie'ning Oilada baxtli bo'lishga erishish nomli kitobini o'qiyapman va sizlarga ham bittagina misra o'qib beraman ochib. O, bu aynan menga yoqadigan misralar. Ya'ni oilaviy hayotda baxtli bo'lishni istasangiz, eng avvalo o'zingizni yaxshi ko'rishni o'rganing. Bir kunda 1,5 litrdan ko'proq suv ichib, tanamni suvga bo'lgan ehtiyojini qondirib boraman. Toza, filtrlangan suv ichishni faqatgina pozitivchilarimga eslatib qo'ymoqchiman. Chunki ular mana bunaqa ajoyib kommentariyalar yozishadi. Masalan, Toshkentdan Muxlisa juda ham yaxshi taklif bilan chiqibdilar, rahmat. Va yana boshqa ko'plab obunachilar meni qo'llab-quvvatlab kelibsizlar. Juda ham xursandman, hammadan rahmat. Qizlar, kimga qiziq bo'lsa aytib o'tishim kerak, meni yuz parvarishimda har xil kremlar, sivoritkalar, maskalardan tashqari mana shu hozir bajarayotgan yuz massajim alohida o'rin tutadi. Chunki massaj qilingan yuzda qon yaxshi aylanadi. Qon yaxshi aylanadigan yuzga demak oziq moddalar yaxshi yetib keladi. Menga eng yoqadigan bo'limga yetib keldik, bu makiyaj. Sehrli tayoqchamni olib labimni bo'yadim, bo'yadimda ko'zguga qarab, ko'zgu, ko'zgu ayt, dunyoda eng chiroyli kim desam, dugonang Zulxumor dedi. Jahlim chiqib, yana bo'yanishda va bo'yanishda davom etdim. Bu safar ko'zgudan hech nimani so'ramadim. So'ragan taqdirimda ham baribir u hozir yana boshqa odam ismini aytadi. Shuning uchun qoshlarimni ko'tarib, ko'tarib, o'zimni yaxshi ko'rib, mazza qilib rasmlarga tushib tushib bo'ldi, bo'ldi deb shu joyda uzumni to'xtatdimda ertangi ovqat uchun uzumni barglarini yig'ishga chiqdim tashqariga. Chiqsam, oyog'imni tegidan bitta hashorat chiqsa bo'ladimi? Bu 40 oyoq ekan, aytishlariga qaraganda virusni qo'rqib ketdim. Ko'rinishini qaranglar, shunaqa hashorat chiqib qolsa nima qilardilaring? Menga o'xshab darrov videoga, rasmga olishga tusharmidilaring yo o'ldirarmidilaring? Rostini aytinglar faqat. Yaxshiyam barglarni vaqtida yig'ibman. Sraz yomg'ir yog'vardi sharillab. Kanalimda qanday havo sizga yoqadi deb post qoldirgandim. Javoblari juda ham qiziq, chunki charaqlagan quyosh dedi 24% odam. Bulutli iliq havo deb 28% odam, qorli havo deb 6%, sovuq shamolli havo deb 2%, yomg'irli havoni yoqtiraman deb 40% odam belgilabdi. Men juda ham ajablandim. Mana qizlajonlar, zippillab ish qilishni boshladim desam xato bo'ladi, chunki gilamni supurishdan oldin dasturxonni yig'ishtirdim, idishlarni yuvdim, yuvgan idishlarimni artib surtib joylashtirib, keyin kuxna naborda ustini ham artib, karchiga piyoz sabzilarni ham to'g'rab, bitta ovqatni osib qo'yib, mana endi bu ishga kirishdim. O'zbek ayollari biror ishni boshladim dedimi? Demak, u boshlamagan, bu ishni yarmiga kelgan bo'ladi menga o'xshab. Chunki ko'pchilik podpischiklarim juda ham o'xshash tomonlarimiz ko'p ekan deb yozishadi. Men ham sizlarga o'xshab ertalabdan kechgacha uy ishlari bilan band bo'laman. Bo'sh vaqtlarimda esa mana shunaqa tasvirga olib qo'ygan videolarimni montaj qilib, efirga uzataman. Bu safar bilasizlarmi men nima qildim? O'zimni sevmadim. Sababi uyda perchatka yo'q ekan, borib olib kelishga erindim hamda.
Ximikatlarga qo'limni tiqib, gilamni tozalashga to'g'ri keldi. Hozir oxirida ko'rsataman qo'lim qanaqa ahvolga tushganini. Shuning uchun bunaqa ishlar qilishda sizlar ham albatta perchatka kiyib olinglar. Qo'llarim keyin ancha vaqtgacha qurishib, tirishib qoldi. Shuncha qilgan makiyajlarim ham bir tiyin bo'ldi. Sababini aytayim, rosa terlab ketdim. Buncha harakat, buncha ishdanki albatta hamma ham terlab ketsa kerak. Agar mana shu kanal rostdan ham sizlarni ko'ngillaringa ozgina bo'lsa ham yoqqan bo'lsa, like bosib menga buni bildirib qo'yinglar iltimos, chunki sizlarni bosgan bittagina like'laring mani kanalimni ozgina bo'lsa ham oldinga rivojlanishiga yordam beradi. Bu YouTube algoritmi uchun juda ham zarur. Mana qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Yomg'ir rossa zo'r yog'ibdi. Men esa shu bahonada uydagi hamma ishlarimni tugatib olay deb sochilib ketgan kiyimlarni hammasini vishilkaga ilib tashadim. Baribir yomg'irda ko'chaga chiqa olmayman. Ertalabdan beri tinmaganimga sochlarim ham qo'qib ketibdi o'zi. Mana hozir Imronni yangi kiyimchalarini ko'rsataman. Mana shortikcha oldik, uzi qirqigan, mana bunaqa ko'ylakcha va kepkacha oldik, 2-ta 3-ta. Qolganlarini Imron kiyib ketgan. Mana bu yangi shimchasini uji kirga tashishga to'g'ri keldi. Mandarinlarni oldim, ustini archib, nima qilsam ekan deb internetdan qarasam, mandarindan juda zo'r murabbo tayyorlasa bo'lar ekan. Taram taram. Mana ham tayyorlab tashadim birinchi marta hayotimda. Eminna mandarindan qalay chiqibdi. Man Imronni bog'chadan olishga ketyapman. Bog'chasi uyimizga juda ham yaqin. O'g'lim bog'chadan kelib, birinchi ovqatlanvaladi. Betta ofsyanniy kasha, keks, banan. Ozroq telefon ko'radi, 1 soat, 1 yarim soat. Keyin rasm chizadi, ko'chada bolalar bilan o'ynab keladi. Ustini ker qilib kelgandan keyin Imronni mana bunday cho'miltirishga to'g'ri keladi. Bahor yoz oylarida o'g'limni har kuni cho'miltiraman. Albatta, kasal bo'lib qolgan kunlaridan tashqari, mana quloqchalarini yaxshilab yuvib, oppoq sochiqchasiga o'rab artintirib uxlatdim. Bugun shanba kuni ertalab o'g'lim bog'chaga bormaydi va meni majburlab, o'zi bosh-qosh bo'lib menga pirog pishirtiribdi. Shu pirogdan tayyorlab ko'rmoqchi bo'lsalaring, mana bu yozilgan masalliqlarni hammasini birdaniga vilkada aralashtirib tashlaysizlar-da. 170 gradusda qizigan pechkaga 40 minutdan 60 minutgacha usti qizargancha pishirib olasizlar. Menga o'xshab do, re, mi, fa, sol, ya, si, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do deb ustini bezatib tashlaysizlar. Xohlaganlaringizga qilib va mana bunday mazzali bo'lib chiqadi.
Keyin yana Imronning talabiga ko'ra biz tut yeyishga chiqdik. Yaxshiyam shu o'g'lim bor. Eqqa yuring, beqqa yuring deb mani qo'ymaydi, tindirmaydi. O'zi shunda ham tinmayman-ku. Baribir ham mana o'g'limni bahonasida mazza qilib tutlarni yeb yevaldik. Bozordan sotib olgandan ko'ra baribir daraxtdan uzib yeyish boshqachada qaraylar, qanaqa chiroyli pishgan. Yaqinda buni ham sezoni o'tib ketadi, mazza qilib yevalinglar. Odamlarga tarqatish uchun. Mana tutib bo'lib uyga ham qaytibmiz, lekin kichkina shahzoda parkka borishimizni xohlayapti. Привет, привет, Оля. Ойна. Vay, o'g'limi paypoqchasi yirtilibdi. Yashir, yashir desam ham, imo ishora qilib tushunmadi, baribir sizlar ko'rib qo'ydilaring. Mana shanba, yakshanba kunlarimiz mana shunday maroqli o'tishda davom etadi. Qani edi mana shu plashatkaga mani ham kirgizvarishdi-da Imron bilan rosa o'ynab, o'ynab, sakrab, michilarni otib mazza qilsa odam. Aslida dushanbadan jumagacha onalar uyda hamma ishlarni qiladi. Shanba bozor kuni esa bolalar dam oladi. Parkdan kelib uyda pichi dam oldik-da, keyin yana progulkaga chiqdik. Mana bu go'zallikni qaranglar, quyosh botishida tog'lar, daraxtlar. To'g'risi tomosha qilib ko'zim to'ymaydi. Juda ham mazza qilaman. Xuddi kartinkaga o'xshaydi. Osmon tiniq, hamma joy yam-yashil. Zihni o'tkir obunachilarim baribir esda qoladi. Barg terganim, barg terdingiz, dolma qilmadingizmi deyishmasin deb. Mana pishirgan dolmamni ham sizlarga videoga olib qo'ydim. Azizlarim, men sizlarni yaxshi ko'raman. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.